Elbekni kesdingizmi? Ha? Kesdik-da, 3 kunda bitib ketadi, xavotir olma. Hamma shunaqa bo'lgandek. Uji, uji, uji. Voy. Sen ham qiziq ekansan, nimaga bunga aytding? E, onasi bo'lgan ekan, aytish kerak edi. Qacha. Mana kelin, Bo'lmabdi. ko'mib qo'yasiz buni, ana. Ana. Men sudga beraman. Ha? Xohlagan sutingga olib bor. O'sha sudyalaring ham hammasi sunnat bo'lgan. Oyi, meni balamni nega qiynaysiz? Ay Xudo. Uning jonini og'ritasiz. Oxiri kichkina. Kichkinasi yaxshi bo'ladi, tez bitadi, bolam. Ha. Hamma shunaqa bo'lgan. Sani xo'jayining ham shunaqa bo'lgan.